Necha sensiz yotaman. Nima qilsin? E? Til aytyapman. Bor uylarni yig'ishtir, tez. Qo'ymaysiz hech narsaga. Ye. Hop. Aka, Bonunikiga borsam bo'ladimi yotgani? Jim o'tirgin uyda, ishlaringni qiyin tushundingmi? Bo'lmasam o'zi kelsin. Bu boshqa gap. Ko'rsin, ko'rsin. Voy, yoqmay qolsin. Uf, chanqab ketdim. Yur magazinga suv olib kelaylik. Bor o'zing chiqib kela qolgin ko'cha suv. To'g'ri aytyapsizmi? O'zing chiqib kela qolgin. Siz nima qilasiz? Qizlarni xonasida chiqing xonamdan. Bonu turmamdan yig'ishtirib olaylik, qarashib ol. Men o'zim qarashib olaman, bonus. Nima qilasiz? Aka, bo'pti aka, yaxshi dam oling, biz uxlagani ketdik. Hop, o'zinglar ham bonu. Dame un grr. ¿Un qué? Un grr. Mana o'nki, mana. Uxlang jimgina. Mohi? Sochim, nima? Anu, Bonu bilan yarashmoqchisiz aka. qayerdan bilding? Bonu pastda turibdi, oynadan qarang. Serious. Mohi, yaqinda Bonuni Tug'ilgan kuni. qayerdan bilding? Unga atirgul bilan shokoladlar yoqadi. Serious. Mohi, ani Bonu bilan kinoga tushmoqchi edik. Qaysi kino maslahat berasan? Anu 3 metr degan kino bor, o'shanga tushinglar. Men har doim Sardor akam bilan o'sha kinoga tushaman. Ana qara. Rahki. Mohi, rahki. Qilaman senga. Aka, Ha, Instagramingizda podpiskangizda qizlar ko'payib qolibdi-ya. bor ishimga aralashmagin, Mohi. Bo'pti, oyimga aytib beraman. Bor aytsang tur. Bonuga ham aytib beraman. Faqat Bonuga aytma, senim iltimos. Joningda bo'lib qolsa nima qilarding? Man asal sog'inib ketdim. Jonim, asalim, voy shu yerda o'tiruvmiding? Yoningizdagi qiz kim? Tushunmadim sizga. Вообще telefon qilmang menga, tushundingizmi? Mohi. Yo'qol, bor. Ay, ay. Ha, qayerga ketyapsan? Anaqaga o'rtoqlarim bilan karchma kech kelaman, uydagilar yetmasa. Sarnoz bilanmi? Farangiz bilanmi? Sarnoz yo Bonu bilanmi? Bonu bilan. Yaxshi. U mol. Mamani qara nima qilganing bu? Aka, o'zim to'g'irlab beraman. O'zim to'g'irlab beraman dedim-ku. Pullaring ko'payib qolibdimi, Mohi? Ha? Aka, anaqa kechiring, faqat ishimingizni cho'ntagida pul borligini bilmay yuborman. Hozir qurib qoladi. Qarang, quyosh tushib ketdi. Man buni peshona terim bilan topganman. Voy, xomon sveti ne yoqib turibdi? Mohi, ey, svetni yo'q, ko'rmayapman hech narsani. Bu yag'ir. Bashiring, bizaman san hozir, tushundingmi, baxki? Mohi, mana buni xillab ko'rgin-da. Nima bu? Shu nima bu? Yuvib qo'ysang bo'lmaydimi? Aka, Ha. cho'ntagingizda qanaqadir qog'ozlar yotibdi ekanda, nima qilay? Musorga tashlab yuboravering. Ha, tashlaver, menga kerak emas baribir. Xo'p bo'ladi, akajon. Ha, Mohi, bor nonga chiqib ket, tez. O'zi hozir o'tirdim aka. Quliysmanmi? O'zingiz chiqib keling. Mohi, sabunga tegma. A, oyi. Voy, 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 ey, ey, chin, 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 chin. Voy, voy. Mol ovqat olib kelasanmi, yo'qmi? Men qornim ochib ketdi. Olib ketyapman. Nima bu issiq ovqat? Kunni qara issiqligini bor muzderu ovqat olib kelgin. Shu bola uylanmadi, qutulmadim. Mohi, senim ani ozgina puling bo'lsa berib tur. Nimaga? Ey, san pulni berib tur. Qaytarish sharti bilan. Oyi! Mohi, kiyimlarimni taxlab qo'yganmisan? Ha, taxlaganman. Ani kiyimim qayerda edi mani? Aka, bilasiz uni qancha vaqt taxlaganimni? Plos. Qani telefoningni berchi, man bitta tekshiray. O'zi yaqinda tekshirdingiz. Jim, mana Dildora kim bu? Ani qo'shnimiz bor-u, bilasizmi? Ha, erdan qaytgan, a? Yomonsiz aka. Bilasan-u. Sarvinoz kim? Voy, esingizda yo'qmi? Ya bu bo'ldi. Eslatma uni menga eslat. Bonudan o'tib ketamiz. Nodira kim mana? Kursdoshim bu. U menga nomerini tashlab qo'ygan shuni. Nima qilasiz aka? Men o'rtoqlarimni nomerini. Man sani so'rab turaman, xola xoling bilib turaman. Ular orqali tushundingmi? Bitta ham o'rtog'im qolmadi siz bilan tanishmagan. Aka, Snickers yeyman. Nima yeysan? Snickers yeyman. Yuqorga pul bilan boshingni chaqib qo'yaman, tushundingmi? Xo'p. Ah, meni ko'nglim senda. Seniki qayonda? Aka, Ha, Twikas yeyman. nima yeysan? Twikas. O'ldirib qo'yaman seni. Yo'qolgan trendlaring bilan mashtimga kelyapsan, yo'qol. Aka, Ha, anaqa olib bering. Labubu. nimaligini? Nima, nima, nima deysan? Labubu. Olib bering. Labu bu. Hozir olib beraman. Mohi, Mohi. Chiq aylanaylik. Ey, ko'chani issiqligini qarang. Voy, seni sog'inib ketdim. Kim bilan gaplashyapsan, ey? Hech kim bilan aka. Yo'qol botdan tez, tushundingmi? Mohi, pardani nega yopib qo'yding? Uyalmayapman sizdan. E, bo'pti, mayli, chiqasanmi? Chiqa qol endi. Yo'q, o'zingiz kiring. Boya akam bor deding-u. E, akam ketganlar ishga. O'zingiz kiring. A, yo'q, e. Hozir kiraman, jonim. Jonim, men keldim. Shu yerdaman, jonim. Aka, vlajni olasizlarmi? Hozir san olasan. Tiba. Kir, kir, tez tez kir. Va alaykum assalom. Kim bilan Mohi? Tanishing, bular o'rtoqlarim, bizlar kiyotgan kelishdi. Oh, yetkazganiga shukur, bugun ikkita bonus ekanda. Nima demoqchisiz? Ketdik, yuringlar. Mohi, Wi-Fi'ning kodini aytib. Jonim mani. Ey, aka, seningiz o'rtog'imni uyalmaysizmi? Yo'q, Wi-Fi kodi jonim mani deyman. A, jonim manimi? Ha, jonim mani. Qizlar, давай nimadir kino ko'raylik. Давай turkcha kino ko'raylik unda. Ey, yo'q, hindcha kino ko'ramiz. Ey, yo'q, ужас kino ko'ramiz. Поворот не туда ko'ringlar, o'sha zo'r kino, ishoninglar. Yo'qoling aka. Ye. Ужас kinodan keyin uxlashga qo'rqyapman. Biz ham qo'rqib ketamiz. Siz uxlasangchi. Qilamiz. Xavotir olmanglar. Man sizlar bilanman. Shu narsani kim pishirdi? Men o'z qo'llarim bilan pishirdim aka. Oling shirinliklardan yeng. Serios. Rahmat. E, oyoq kiyimimni kim tozalab qo'ydi bugun? Ma akajon, yaxshi yetib oling ishga. Rahmat, singlim. Aka, Ha. yuviladigan kirlaringiz bo'lsa bersangiz, kir yuvib. Ha, bor, xonamga qarab og'irmaysan, mendan so'raysan. Bor. Qop bo'ladi aka. Cho'tdan yetdi hammasi. Bu bekorga yaxshilik qilmaydi. Mohi, Labbay aka. nimaga menga mehribon bo'lib qolding? O'zi mehribonman-ku. To'g'risini ayt, nima ish qilding? Telefoningni sindirib qo'ydim. Ah, bitta telefonmi? Siqilma seni, hech narsa qilma. Mol yo'qol. Mohi? Olmaysanmi? Albatta. Mana po'chog'ini yeb qo'y. Yo'q, buni yemayman. Aka, molga o'xshamasdan yeng. Boring, asalimga tegma. Undan ko'ra mana bilan anaqa qilgin. Qanaqa qilay? Qo'yga olib chiqib beraymi? San turganda qo'ylarga pishirib qo'yibdim. Men po'choqlarni yeb qo'ying debdimi? Aka, nima qildingiz xonani? Nam kesasi yotibdi. Turing, adam chaqiryaptilar. Bor, asabimga tegmagan, uxlayapti degan. Hech kim chaqirmasin mani. Hozir ko'rasiz. Dada, bilasizmi siz nima dedi? Qo'ng'iz mo'ylov dedi, qo'ng'iz mo'ylov. Qo'ng'iz mo'ylov? Man ko'rsataman unga kim qo'ng'iz mo'ylov. Buryot! Buryot! Qani Buryot? Assalomu alaykum, otaginam. Qo'ylarni yemini berib bo'ldi. Menga xizmat qilayvermi? Na cara da palma da amiga se fuder, batendo na cara da palma da amiga se fuder, batendo. Aka, aka. Anu Bonu boru boshqa bola bilan gaplashayotgan ekan. Nima? Endi o'g'lim, katta bo'lib qolding, to'y qilish kerak. E, xo'p, desang bir yaxshi qiz bor. Oying bir sovchilikka borsa. Ha, Mayli, mayli. Faqat qizisi nima-da? Ismi judayam chiroyli. Bonu. Oh, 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 Bonu. Tiz cho'kama oldingda, mani tashlab ketma. San'at dushi sevganman, sevgimni rad etma. Apishi cho'qinaman, kuchi bo'lib turaman. Man konspektlarimni yozib ber, tez. Dars qilyapman, ko'rmayapsizmi? E, asabimga tegma, senga iltimos qilmayman, yozib ber davomni. Mohi! Ha, aka? Mohi! Nima? Свет ni o'chir. Qulman man sizlarga bu uyda. E, Pul emas, molman desangni, molman. Ey, nima qilib o'tiribsan? Zerikib ketdim. E. Xola, sen dugonalaring chaqirsang bo'ladi, singlim. E, yo'qoling. Shilqimlik qilasiz, bilaman, dugonalarim chaqirsam. Unda zerikib o'tiraver, mol. Yo'qoling.